Assalomu alaykum hurmatli prezident. Avvalambor bugun mana shu kuyinib gapirayotgan, bergan topshiriqlaringizni hammasini yozib oldim hurmatli prezident. Transformatorlarimizni olib kelib yangi qo'yganimiz bilan ham biznikilarni sovutadigani ham yo'q ekan hurmatli prezident buni. O'zi ichkarida u necha grad isitma ishlaydi. Tepada yana 50 grad u yonib ketishiga sabab bo'layotgan narsalarni ichga kirganimizga chiqyapti. Xitoydan transformator olib keltirgizdim. Ruxsat bersangiz zavodini boshlayapman. Paxtabod tumanida hurmatli prezident transformatorni ishlab chiqaradigan 500 tadan 700 tagacha bir yillik ob'yem chiqaradigan meni o'zimga hurmatli prezident 2700 ta kerak mana shu transformatordan. Ikkinchisi hurmatli prezident ruxsat bersangiz tabiiy gaz bo'yicha Andijon viloyatining aholisini hurmatli prezident juda aytdingiz. Endi bizning eng oxirgi tochkamiz gaz bo'yicha 64% aholimiz suyultirilgan gaz foydalanadi. Oyiga 8000 tonna suyultirilgan gaz olamiz. Agar 8000 tonna oyma-oy kelsa aholimizda hech qanaqa qilayotgan suyultirilgan gazda norozigarchilik, e'tiroz bo'lmaydi. Lekin albatta hurmatli prezident, u yerdagi vaziyatni ham tushunyapmiz. O yilni boshidan beri 48000 tonna olishim kerak bo'lsa, hozir mana o'zingizdan ma'ruzangizni o'qidingiz. 40000 tonna keldi, 8000 tonna alayotgan yetishmovchiligi aholimizda alayotgan haqli e'tiroz bo'lyapti. Shu yetishmovchilikdan kelib chiqib hurmatli prezident, uni olib kelib qo'ysak, hamma narsaning alternativasi bor-da. Lekin tabiiy gazniki yo'q, faqat davlatning bo'ynida bu narsa. Xudo xolasa bergan topshirigingizni namunali qilib bajaraman hurmatli prezident. Rivojlangan davlatlarga suyultirilgan gaz baribir xususiy sektor olib keladi. Keyin raqobat kuchli bo'ladi. Ham arzon bo'ladi, ham sifatli bo'ladi. Nima kerak bo'lsa yaratib beramiz. Boshqa yo'limiz yo'q. Tadbirkorlarimiz olib kelib beradi. Lekin ularga sharoit yaratish kerak. Temir yo'l sharoiti, transport sharoiti, bugungi masalalarning hammasini yana bir marta ichiga kirib, joy-joyiga qo'yib, suyultirilgan gazni ham Andijon tajribasini bekorga aytganim yo'q. Nima kerak bo'lsa hal qilib beramiz. Xo'p bo'ladi hurmatli prezident.